Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Urganch davlat universitetini yanında 420 kvadrat hovli joy chiqaryapmiz sotuvga. Yana institut to'g'risini darvozasini to'g'risida birinchi, ikkinchi joy, ikki пожарный ход ina ega. 420 kvadrat. Uyni ikki пожарный ход i bor. Xudo xohlasa hozir icharilarni ko'rsatib chiqaman. Mana bu yerda bir пожарный ход i, endi bu yon boshidan bir пожарный ход i bor. Ikkalam uy bir-birine deb turgani yo'q. 420 kvadrat icharini ko'rsatib, tanishtirib chiqamiz. Oldinda yana решётка etilgan bir 5 metrlik yeri bor. Yana ajoyib fayzli xonadon. Bu yoqda yana ikkinchi пожарный ход i, bu yana ochiq. Shunday xonadonimiz bir ajoyib fayzli yana universitetni darvozasini to'g'risi. Esa birgalikda icharini ko'rib tanishib chiqamiz. Marhamat. Asa ketdik xonadonimizni ko'rib tanishib chiqamiz ichlari bilan ichlari dum katta katta olingan mana xonalari. Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga nasib etsin shunday lokatsiyalardan uylarni olish. Yana giradon прихожка miz, yana прихожка ni o'zi bir katta xona bilan 3,5 metra 5 metrlikina. Yana kiraverish eshigimiz, ko'liva kabinalari. Kirib kelamiz, dalan shunday katta dalan kutib oladi. Bu yerda bir katta zal bo'ladi, zalni tegi podval, odam bo'yli. Bu yerda bir спальный katta, endi bular katta katta xona hammasi. Bu yerda bir спальный, bu yerda bir zal. Erkaklar, xotinlar uchun mana shunday tip zal atilgan. Ikki zal, ikki спальный bu yerda. Esa bir yandan ko'rsatib chiqamiz yana. Bu yo'l tarafga qaragan fasad qismına qaragan oynasi yana. Uyimiz remont ham yomon emas, ajoyib tayyor holatda kelib yashayveradi olgan odam. Bu yerlarda masalan institutda bolalar o'qiydigan odamlarmi olsa tayyor narsa yana. Zalim razmeri endi hozir aniq bilinmay, kim katta razmerda tushgan. Bu yoqda спальный sini ham ko'rsatadi yana birisini yana. Yana потолок lar o'tilgan, hamma yer обои, отопление si yana чугун batareyalardan qo'yilgan beradi. 30 donasi har xonaga issiqqina bo'lib turadi. Yana xonadonimizni razmerlari. Bu xona bir 6 metre 7 metrlik bu. Bu yer ham dalanimiz ham yaxshi holatda, yana hammalarning потолок lari to'silgan. Devorlari чистый. Bu bir спальный miz, endi спальный, katta спальный bu yerda. 9 metre 5 metrlik. Yana потолок larni ko'rishingiz mumkin. Подсвет etib обои lar qilingan. Aynasi yana beklinaga qaragan, кухня ga qaragan bo'ladi. Yana чугун batareyalari. Eshiklarimiz ham yaxshi MDF eshiklardan. Bu yondagi katta zalimizni ko'rsatamiz endi. Yana bu zalni enini ham, bo'yini ham, to'yni bari yeb o'tiradigan yerini ajoyib. Aytib o'tganimizdek registrlarni oyamin latib qo'yilgan bu yana 30 dan 40 dan. Bu ham bog' tarafga qaragan oynasi yana quyosh tushib turibdi. Yana zalimizni holati ham ajoyib holatda. Döşəmini döşə bərəsdə yuyub sirib ajoyib bo'lib turibdi. Aytganimizdek ber tegi odam bo'yli podval, shuning uchun zinadan chiqib tushiladi bu zala. Ikki dona ступенька o'zi. Dalana qo'yilgan registr yana. Yana bu yoqdan registrlar. Uyimiz 420 kvadratda joylashgan ikki пожарный ход ina ega. Yana bu narsalardan katta tartib solingani uchun issiqlikka alohida e'tibor qilingan. Yana. Bu yerda кухня si ham yana 6 metre 4 metrlik katta razmerda tushgan. Hamma narsasi tayyor turibdi, mebellari, gazi, moykasi. Yana bu yerda отопление si. Так, баня sini ko'rsatib o'tadi. Баня ni o'zi bir unitaz, vanna и mana bu qizdirib qo'yadigan rajlari. Размер i bir 4,5 metra 4 metr. Yana eshik, hamma narsasi tayyor. Hammaga nasib etgay shunday lokatsiyalardan uy olish. To'g'risi, havasim yetadi bu institutni yonlarini. Bu oilamiz mana bog' tarafidan qaragan. Bu yandan chap tarafdagi пожарный ход dan kirib kelinganda garajga giriladi. Bu garaj. Mana shu забор ning berida darvozasi bor. Dan giriladi. Podvalni ko'rsatib o'ting. Bu zalni, katta zalni tagina podval. Bu yerda vajani qo'yib, yana tonna tonna vajani tiqib qo'yaverasiz. Так, bismillah, shu garajini ham ko'rsatib o'taylik. Yana yerlari. Yera tashlab o'tilgan yerlar. Bu yerda летний tualeti. И bu yerda garaji bo'ladi. Yana ajoyib bo'lib, endi darvozadan, пожарный ход dan kelib mashinangizni kiritib qo'yasiz. Ag'ochlar e'tibor etasizlar, bu narsa endi vaqtida чётко etib qurilgan bu uy. Bu narsalardan ayolmagan стройматериал mi, boshqasimi. Mana bu забор imiz пожарный ход ga qaragan. Так. Uyimizni narxi 120 ming dollar. Hurmatli obunachilar. Kelishib beriladi ustida. Hammaga nasib etsin. Bir klasslarni bosib, shunning institutni yonidan Urduni to'g'risidan uy qidirib yurgan. Shu yerda bolalar o'qiydigan qarindosh, tug'gan tanishlarga yuborib qo'yinglar videoni. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.